Hurmatli azizlar, mana nihoyat Germaniya shahri. Opa, Germaniya emas. Bavariya hududi. Bavariya o'lkasi to'g'ri bo'ladimi? Bavariya o'lkasi. Germaniyani Bavariya o'lkasidamiz. Tashrif buyurdik, mana nihoyat ma'lumotlar bergani. Xo'jalikka kirish oldin alohida kiyimga ega bo'lish kerak. Molxonaga kirgan paytimizda baribir oldi kiydi bo'ladi. Bo'ldi. O'sha fermerlik xo'jaliklaridagi sut mahsulotlarini yetishtirishda qanaqa ishlar amalga oshirilishi haqida ma'lumotlar tayyorladik. Noqulayliklarni oldini olish uchun kiyim olganmiz. Nasib etsa, Ismoiljon Sanjarbek shu yerda bir chiroyli ma'lumotlarni boshlaymiz. Hamma tadbirkor uchun manfaatli bo'ladi. Ismoiljon, baraka topinglar. Bizning kanalimizga xush kelibsizlar yana bir marta. Rahmat. Butun umr Germaniyani mana shunaqa baho joylarda yugurishni orzu qilganman. Mana ketdik bo'lmasa. Orqani qaranglar. Nima qiladim? Tam tepaga chiqib keting olishini. Xo'sh, bu yerda nimalarga e'tibor berilgan? Birinchi navbatda bunday qaraymiz. Mana yerda O'zbekistonda ko'pchilik xato qilishadi. Aniq, chotki fakt bo'yicha po fakt qiling. Shunaqa. Baxmal deymiz. Baxmal deytirib, deydi mana shunaqa. Mana silosni holatini baholaymiz. Donni ko'rib donli ekan deydi. Yaxshi ekan deydi. Qattiq deb. Demak, bahona o'tmas ekan. Bahona o'tmaydi o'shanchun. Shunaqa xuddi bir beton ishlaganday ishlaydi. Buni o'zi ham bitta fanda. Har xil kislotalar yemirmasligi uchun. Demak, turli xil oziqlardan iborat. Birinchi navbatda bu ozroqgina samondan samon qo'yilgan. O'zimiz samon. O'zimiz samon. Gazonga o'xshagan. Ha, xuddi gazonga o'xshagan narsa. Bizda bedaga ham o'xshatamiz, lekin bedadan farqi shundaki, biz choponimdan o'rib bosib yoramiz. Zo'r bo'ldi, mana donini qarang deymiz-da. Aslida mana shu qilingan narsamiz. Hozir ko'ramiz qanaqa ishlashini. O'sha yerda yemni olib, o'zini o'sha idishga tashladimi, aralashdi. Salgina ko'rsangiz, ana sensorlari bor ana. Hamma yo avtomat primet bo'lib ketib qoldi. Yo'l yo'ligimizda 120 ta sog'imsigir o'zi boshqa joyda ishlayapti. Faqat kechqurun keladi, ertalab kelib ketadi. Ana bular hech qaysi inson faoliyat qatnashmaydi aka. Eng muhim narsa aka, kirib ko'rsatib o'tmoqchiman. Mana bu yerda 3 ta asosiy narsamiz bor. Mana yo'lni qarang. Bittasini buringda. Qarang. Ha, Rustamjon bitta ko'rsatib qo'ying. Mana oddiygina qilib baholayman. Mana odatda mukammalroq qiladigan bo'lsak, koli, rota virus bakteriyalar uchraydi. Ana shuni o'ldirishga asosiy mana shu 4 kun bo'ladi. Bugun tug'ilgan. Bugun bir necha soat bo'lgan tug'ilganiga. Mana shu quloqdagi chipda shunday bitta agar skaner qilsangiz, deyarli hech qanaqa medikament yo'q. Ha. Qarang, Rustamjon. Yangi tuqqan molning suti mana shu yerga keladi. Ha, kelyapti mana qarang, bitta mol kelyapti mana. Ana ochiqligini ko'rdi. Ha. Bu kutib turibdi, ochiqda turibdi. Rustamjon, ha, ochiqda turibdi. Mana sog'i bo'ldi. Olib bo'ldi, qarang. Har birininki. Yig'ilib boryapti, 2.6 bo'ldi ana. Germaniyaga kirib, Germaniyadagi tadbirkorlarga ilm ulashtirsa, bu prosta taqsimga sazovor. Birinchidan, bizni agrobiznes vakillariga g'oyatda bir foydasi tegadigan ma'lumotlar bo'ldi. Bu yerda Yevropada qanaqa munosabat bo'ladi, qanaqa tartibda agrobiznes olib boriladi. Nasib etsa, bu ma'lumotlarni juda tez vaqtda sizlarga taqdim etamiz. Kutib qolasizlar.